O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi. Konstitutsiya va qonun ustuvorligiga erishishda biz albatta jamoatchilik nazorati muhitini paydo qilishimiz kerak jonajon vatanimizda. Agar shu jamoatchilik fuqarolarimiz befarq bo'lmasa, bu meni vatanim, meni mahallam, meni rayonim, meni shaharim, meni jonajon O'zbekistonim deb harakat qilsak, albatta hamma o'zgaradi. O'zbekiston boshqaruvning respublika shakliga ega bo'lgan suveren, demokratik, huquqiy, ijtimoiy va dunyoviy davlatning O'zbekiston respublikasi shakliga va O'zbekiston degan nomlarni bir ma'noni anglatadi. Davlat xalq irodasini ifoda etib, uning manfaatlariga xizmat qilib, davlat organlari va mansabdor shaxslar, jamiyat va fuqarolar oldida mas'uldir. 3-modda O'zbekiston Respublikasi o'zining milliy davlat va ma'muriy hududiy tuzilishini belgilaydi. 4-modda O'zbekiston Respublikasining davlat tili o'zbek tilidir. O'zbekiston Respublikasi o'z hududida istiqomat qiluvchi barcha millat va elatlarning tillari, urf-odatlari va an'analari hurmat qilinishini ta'minlaydi. Ularning rivojlanishi uchun sharoit yaratadi. 5-modda O'zbekiston Respublikasining qonun bilan tasdiqlanadigan bayrog'i, gerbi va funksiyasiga ega davlat ramzlaridir, davlat himoyasidir. 6-modda O'zbekiston Respublikasining poytaxti Toshkent shahri. 8-modda O'zbekiston xalqini millatidan qat'iy nazar O'zbekiston Respublikasining fuqarolari tashkil etadi. 25-modda yashash huquqi har bir insonning ajralmas huquqidir va u qonundan muhofaza qilinadi. Inson hayotiga suiqasd qilish eng og'ir jinoyatdir. O'zbekiston Respublikasida o'lim jazosi taqiqlanadi. 26-modda insonning sha'ni va qadr-qimmati daxlsizdir. Hech narsa ularni kamsitish uchun asos bo'lishi mumkin emas. 57-modda insonning huquq va erkinliklarini ta'minlash davlatning oliy maqsadidir. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi vaqtimiz poydevori huquq va erkinliklarimiz kafolatidir. Kunlarga, ma'noga, mazmunga, cho'loq kunlarga, farovon, ravshon, ulug' kunlarga, ey ozod diyorim O'zbekistonim, ey ozod diyorim O'zbekistonim. Yangi davr keldi-yu, o'zgardi zamon. Zamon sayli bilan o'zgardi inson, o'zgardi jamiyat, o'zgardi hayot, o'zgardi qo'shuv, o'zgardi hayot. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiya kuni 1992-yil 8-dekabrda qabul qilingan. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 2023-yil 30-aprel kuni qabul qilingan. O'zbekiston Respublikasi referendumidan o'tkazilgan.
Muhtasham bu yurtda jilmayar quyosh, mustahkam himoya sarhadda hushyor. Onalar bemalol alla aytganda shukronalar qildik takror va takror. Tengi yo'q vatanga salom assalom. Bir millat bir xalqmiz bo'laylik omon. Tengi yo'q vatanga salom assalom. Bir millat bir xalqmiz bo'laylik omon. Yo'lini kesmaydi kichik, ota yuziga tik boqmaydi o'zbek. Shu buyuk ilmga ta'zim assalom. Bir millat bir xalqmiz bo'laylik omon. Shu buyuk ilmga ta'zim assalom. Bir millat bir xalqmiz bo'laylik Temur haybatidan titradi dunyo, Navoiy satrini yodladi jon.